Hurmatli guruhimiz kuzatuvchilari, bugun men sizlarga чайный набор imiz to'g'risida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Чайный набор imiz asosan o'smir yoshdagi mijozlarimiz uchun tavsiya etiladi. O'g'il bola, qiz bola deyilmaydi. Barcha mijozlar uchun tavsiya qilsangiz bo'ladi. 12 yoshdan boshlab ishlatsalar bo'ladi. Чайный набор imiz asosan o'sha davolovchi xususiyatga ega, yuz terisidagi shamollashlari bor, qizalashlari bor, toshmalari bor, угри chiqayotgan o'sha mijozlar uchun bemalol tavsiya qilsangiz bo'ladi. Doktor Plyus, qizlar, e'tibor berasizlar, davolaydi. Bilasiz, choy daraxti shamollashlarni oldini olish bo'yicha tabobatda keng qo'llaniladi va albatta bizni kremlarimiz ham zo'r davolab beradi. Asosan mana shu набор imiz yuzini holati va yoshiga qarab beriladi. Bu to'liq набор. To'liq набор imizni ichida guruch suvli мицеллярка miz, пенка miz, tonikimiz, сыворотка miz, kremimiz, quyosh himoyamiz hamda chuqur tozalovchilarimiz mavjud. Yoshiga qarab bemalol tavsiya qilsalaringiz bo'ladi mijozlaringiz. Agar mijozingiz 12-13 yosh bo'ladigan bo'lsa, aynan o'smir yoshdagi farzandlarimiz bo'ladigan bo'lsa, ularga bemalol mana shu chuqur tozalovchilarisiz mana shu nechta, yetti, oltitalik набор ni tavsiya qilsalaringiz bo'ladi. Va agar yoshi 17-18 yoshdan oshgan bo'lsa, albatta chuqur tozalovchiga wash off pack, ya'ni глина maskamiz va skrabimizni ham qo'shimcha tarzda набор ni ichiga qo'shib bersalaringiz bo'ladi. Judayam zo'r davolovchi natija albatta keltirib chiqarib beruvchi super набор larimizdan biri hisoblanadi.